ismlarini Hasan, Husan, o'sha Husayn bilan 3-sinfni nima deb qo'yiladi. Unaqa boshidan qo'ymoqchimas edik. Uchtaligini bilgan o'zi qiz deb o'ylaganmizda. Qiz bo'lsa, rahmatli buvim ismini qo'yaman, Nafisa qo'yaman deb o'ylaganman. 14 haftagacha qiz deb o'ylaganmiz. Uchta egizakligini bilganimizdan keyin aytganmiz, katta o'g'lim ismini o'zim qo'yganman, Azbek katta o'g'lim oti. Uchta egizagim esa bo'lganmiz. Ya'ni kattasini Azim qaynonam qo'yganlar, bu taraf xo'jayinim taraflar, Azamatni xo'jayinim o'zlari qo'yganlar, Adhamni onam qo'yganlar, ya'ni nima, o'zlarini dodalarining ismlarini berganlar. Azamat esa u juda ham kichkina tug'ilgan, 1 kilo 200 tug'ilgan. O'shaning uchun baqvat bo'lsin deb Azamat qo'yganmiz. Adasi qo'yganlar, Azim esa Aziz katta o'g'liga mos bo'lsin, katta o'g'lingizga mos bo'lsin deb Azim qo'yganlar. Aziz, Azim. Akalar munasi. Nima o'ynaysizlar ular bilan? Birinchi bo'lib o'zi menda bu farzandlarim 5-chi homiladan desa ham bo'ladi, chunki birinchi homilam nerazvivayshi bo'lgan, 2-chi homilam nematichni bo'lgan, 3-chi homilamdan esa Azizbegim katta o'g'lim tug'ilgan va katta o'g'lim men egizak bo'lgan, lekin kichkina surokda egizakka tushib Azizbek o'zi qolgan. Undan keyin esa keyingi homilam tushib, lechenyog olib, keyin mana hozir 3 egizak farzandli bo'ldim. Bitti bolani ham o'zi katta qilsiz baribir xursandchiligi bo'ladi. 3 bola 3 karra xursandchilik. Katta qilishda esa albatta o'sha uyimdagilar yordam berishadi. Kichkinaligidan boshlab shu uyimdagilar yordam berishgan, qaynotam, xo'jayinim, onam, xolam, akam, hammamiz ish qilib birga katta qilganmiz, qo'yamiz haligacha. Azim sal kattaroq, u tug'ilganda ham 1 kilo 8 bo'lib tug'ilgan, sal to'liroq, uni o'zi ko'rsa ham ajrata oladi. Azim Azamat bilan Adhamda ajratish ozgina qiyinroq bo'lgan. Ularda ham baribir og'irligida farq bo'lgan, 1,5 kilo 1 kilo 200 bo'lgan, lekin ko'rganlik kelasi bir-birini o'xshatishar kichkinaligida, bizda esa farq Adhamni mamitida qizil nori bor. O'shandan ajratib qo'yganmiz o'zi Adham Adhamligini. Dadam Azamatni yaxshi ko'radi. Kim meni yaxshi ko'radi? Men dadamni yaxshi ko'raman. Yo'q, o'zim shokoladman. Shokolad. To'rtta o'g'lim o'zi to'rt xil, xarakteri to'rt xil. Lekin Azim bilan Aziz katta o'g'lim bir-biriga o'xshab ketadi deb o'ylayman. Adham bilan Azamat bir-biriga o'xshab ketadi. Azim bosiqroq, unaqa yig'loq ham emas, lekin juda qays, agar qaysarlik tutib qolsa uni hech nima deb ko'ndira olmaymiz. Adham bilan Azamat esa juda ham sho'x, ular ana yerga ursa osmonga sapchiydigan bolalar bo'ladi, shunaqa bolalar. Lekin ularni ugovarivat qila olmaymiz, ya'ni kelishib ishla olmaymiz ular bilan. Kelishtira olmaymiz. Gapimizni ko'ndira olmaymiz qaysarlik tutib qolsa ham. Masalan, katta o'g'limga 6 yoshgacha telefon bermaganmizda, katta o'g'limga. Hozir katta o'g'limda xuddani ko'rmagan, ko'rgan qursin bo'lganda telefonga rosa qiziqadi katta o'g'lim. Katta o'g'lim aqlliroq, bularga miyasi o'zi yoshligidan shunaqa edi, aqlli edi, bitta informatsiyani ilib olardi. Bularim esa xarakteri bularni sho'x, juda ham sho'x, ya'ni televizorga yoki telefonga soatlab tikilib o'tirishmaydi. Berib qo'ysangiz ham baribir o'ynab, hamma joyi yoyib, hamma joyi urib bir narsa qilib kelishadi. Qiziqishlarini hali unaqa sezganim yo'q, ularni nimaga qiziqishini. Uchta egizakni ular ozod qushdek urishadi, lekin katta o'g'lim bilan aytaman, shu Azimim, Azimimni nimasi yaxshi. Munosabati yaxshi bir-biriga. Akasini ko'rsa kelsa quchoqlab o'padi, u ham quchoqlab o'padi. Endi qolganlarni ham yaxshi ko'radi. Nu Azim bilan boshqacharoq chiqishadi katta o'g'lim. Katta bo'lishganda katta o'g'lim prezident bo'laman deydi o'zi.
prezident bo'laman deydi. Bularim esa shu azamatimmi, o'sha sho'x bolam. Azamatimmi, uni bir menimcha vayni bo'ladi bo'layman. Qanaqadir bo'lmam, general bo'lar balki xudo xolisa. Atxamim qanaqadir strateg. U juda ham aqlli, miyasiz, juda ham aqlli deganda, ani pastushni bola emas, aqlli, zo'r ishlaydi, uni hamma joydan vaqt topa oladi-da. U strateg, uni ham shu qanaqadir vayni nimadir strateg bo'ladi deb o'ylayman, yoki diplomatmi, azimimmi doktor ko'raman, chunki u juda ham anaqa g'amxo'r, zabotlivoy bola. Baribir hozir hech qanaqa qocha olmaysiz, hozir bu texnologiya asri. Biz men hozir unga zapret qo'yganimiz bilan baribir ular o'sha o'rtoqlaridan ko'rib, o'sha ko'rmagan ko'rgan qursin bo'lib ketadi ularda. O'shaning uchun hamma narsani me'yorida bo'lgani yaxshi. Kitobga ham katta o'g'limda mehri bor. Bularimda hali unchalik mehr ko'rmadim kitobga. Endi hali kichkina bo'lgani uchun. Masalan, lekin katta o'g'lim bu yoshida men ertak o'qib berardim, eshitib o'tirardi katta o'g'lim. Bularim eshitmaydi hozir. Qaynam o'zlari o'qituvchi bo'lganlari uchun pedagoglarda bulug'i zo'r podxod topa olinglar-da. Men ko'p baqirib yorishim mumkin. Qaynanam baqirmasdan turib shundoq gapiradi, bilmayman, masalan, uxlashga kirib ketsa ham men 1 soat o'tirishim mumkin. Qaynanam bo'lsa 15 minutda chiqib keladi. Shundoq kirib yotishadi, bilmayman, buni siri nimada? Bilmayman, oyijonam bilmayman deydi. Endi shu podxod topganlar bularga. Oyijoni gapini qilishadi. Ko'proq Ma turdim desalar, uje hammasi nima qil, lekin qattiq qo'lmaslar masalan, urib, baqirib, hech qachon unaqa bo'lmagan. Shu oyijonni ko'proq gapirishadi bular. Deb o'ylayman. Qattiq qo'llar, dadalari qattiq qo'llar bilmaydi. Adasi ham, adalari ham qattiq qo'llar, adalari ham qattiq qo'llar, lekin katta o'g'limga ko'proq qattiq qo'llar. Bular baribir o'sha tug'ilganda chala tug'ilib qiynalishgan ko'p. O'sha bolnitsada yotib, reanimatsiyada yotib, shuning uchun ko'zlari qiymaydi bularni ko'p o'sishga. 14 haftalikda o'zi 14 hafta bo'lganda to'g'risi xursand bo'lish ham, xafa bo'lish ham bilmaganman. Chunki bilganman, bu bolalarni o'sha 9 oy qorinni ko'tarish bu juda qiyin. Degina bil, qiyin, u men uchun emas, prosta ular qolishini xohlaganman. Faqat shu qo'rquv bo'lgan, xursandchilikni unaqa sezmaganman. Tug'ilishgandan keyin ham shu bular reanimatsiyaga tushgan, hayotida ham shu xudodan deyshgan doktorlar. O'shanda ham xursand bo'lib, voy, ushbu tug'ildi deb xursand bo'la olmaganmiz uzoq muddatgacha. Bular o'sha o'ziga kelmagunicha, o'sha 1 kilo 800 bo'lib yashab ketadi degandan keyin uje o'zi xursandchilikni sezganmiz uchta bolani. Ungacha qo'rquv bilan to'g'risi o'tgan ko'p kunlarimiz. Shu bizani sinovimizda deb o'ylayman. Xudo bizga yaxshi narsani berganda, oldin bitta sinov oladi. Bizani bardoshimizni, qani meni sinovimdan o'ta olaydimi deb isyon ko'tarmasdan. Shu o'tdik. Yaxshi. Masalan, turmush o'rtog'im juda ham qo'llab-quvvatlaganlar. Chunki men ishdan kelardilar, kelishlari bilan shu bolalarni parvarishi boshlandi. O'zun tez ovqat yerdilar. Men doktorga ketmoqchiman. Xo'p, jim tur. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, gaplashamiz, hozir gaplashamiz. Ishdan kelardilar va siraz bolalarni parvarishga o'tib ketardi, ya'ni ko'chaga olib chiqib kelishimiz kerak edi. Biz aytdik, o'shundan keyin ko'chani aylantirib kelardik. Keyin vannaga olib kirib cho'miltirib chiqishimiz. Hozirgacha ham ko'chaga olib chiqib kelamiz. Vannaga xo'jayinim olib kirib cho'miltirib chiqqanlar, men kirib uxlataman. Hozir daji katta o'g'lim maktabi boshlangan bo'lsa, ishdan kelarli aylantirib kelamiz bolalarni. Bo'ldi, xo'jayinim cho'miltirib, xo'jayinim uxlatadi. Men katta o'g'limning darslari bilan shug'ullanaman.